Hamas tunnellarida 3-4 oylik janglar uchun yoqilg'i va suv zaxirasi bor. New York Times. Falastindagi Hamas harakati 3-4 oylik janglar uchun yoqilg'i, oziq-ovqat va dori-darmonlar zaxirasiga ega. Bu haqda arab va g'arb rasmiylariga tayanib New York Times xabar berdi. Hamasda avtomobillar va raketalar uchun 100 minglab gallonli yoqilg'i. Bu taxminan 380 ming litr degani. O'q-dorilar, portlovchi moddalar va ularni ko'proq ishlab chiqarish uchun materiallar, oziq-ovqat, suv va dori-darmon zaxiralari bor, dedi ismini oshkor etmagan rasmiylar. Ta'kidlanishicha Hamas o'nlab kilometr yer osti tunnellarini qurishga yillar sarflagan va u yerda uzoq davom etgan jang uchun zarur bo'lgan deyarli hamma narsani to'plagan. Avvalroq Isroil mazkur tunnellarni suv bilan to'ldirmoqchiligi, u yerda asrlar saqlanayotgani xabar qilingandi. Levanning ismini oshkor etmagan yuqori martabali amaldorga ko'ra, Hamasning 3-4 oy davomida jangovar harakatlarini davom ettirish uchun yetarlicha zaxirasi bor. Shuningdek, Hamas yerosti bunkerlarida o'z qurollarini ishlab chiqarishni va ularni ilg'or Isroil kuzatuv tizimlaridan himoya qilishni ham o'rgangani ta'kidlanadi.